Hurmatli bolajonlar, tarbiya darsligi prezidentimiz tashabbuslari bilan tashkil qilindi, yozildi. Tarbiya darsligi har biringizga omad olib kelsin, baxt olib kelsin, muvaffaqiyat olib kelsin. Hammalaringiz ko'p orzu qilinglar, maqsad qilinglar va yaxshi o'qinglar. Ana shunda siz muvaffaqiyatli inson bo'lasiz, baxtli inson bo'lasiz. Hammalaringizga omad yor bo'lsin. Tarbiya darsligi bilan birgalikda o'qib, o'sib ulg'ayinglar. Tasavvur uyg'ota oladigan rasmlar bilan boyitilgan ekan. Bizga o'sha taraflar ham yoqdi. Darslik mualliflari guruhi Sergeli tumanidagi 55-chi maktabga tashrif buyurdik va o'quvchilar bilan uchrashib, o'quvchilarni darslik haqidagi, tarbiya darsligi haqidagi taassurotlarini eshitdik. Albatta, ularning taassurotlari boy. Hali darslikni o'qib ulgurgan bo'lishligiga qaramasdan, darslikdagi rasmlar o'ziga xoslik o'quvchilarda katta taassurot uyg'otayotganligini guvohi bo'ldik. Tarbiya darsligiga juda ham katta mehr berildi. Tuzuvchilar, mualliflar tomonidan asosan bu yerda rasmlar katta professional jamoa ishladi. Har bitta darslikning o'zini xosligi bor va har bitta mavzuga alohida rasmlar chizilgan. Tortishuvlar bo'ldi, bahslar bo'ldi, rasmlar juda katta psixologlar bilan gaplashdik, so'radik ranglar haqida. Lekin umid qilamanki, chizilgan rasmlar hamma bolajonlarga juda ham yoqadi.